hazat alidan keltiriladi ushbu rivoyat ali radhiyallohu anhu aytadilar bir kuni madinada qattiq och qoldim madina ko'chalariga chiqib ish qidirdim bir ayol qattiq loy to'plab qo'yibdi uni yumshatmoqchidir deb o'yladim uning oldiga bordim va har bir chelakka bittadan xurmoga ish gaplashdim va 16 chelak suv tashib u ayolning qattiq loyni yumshatib berdim lekin oxirida qo'llarim qovorib ketgan edi o'n olti chelak suv tashiganimdan keyin qovorgan qo'limni ochganimda u ayol o'n olti dona xurmo to'kdi qo'llarimga o'sha xurmoni olib kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytganimda u zot ham men bilan qo'shilib o'sha xurmodan yedilar deb marhamat qilganlar ya'ni eng halol pokiza luqma insonning o'z qo'l mehnat bilan topgan luqmasidir agarchi qiynalib qilayotgan mehnat evaziga topayotganingiz kam ko'rinsada ko'p bo'lib ko'rinmasada